Maşhurda yaşıyorsun mu abi? Selamun aleyküm. Kaysa maşhur musunuz ki? Bu kabristan'da içi de yaşıyorsun sakin. Kabristan'da içi de karavanatıdan, o yetkildan bu yaşıyorsun. Dostlar, bana uşa Barno apanı yaşas joyiga geldik. Yani kabristan'damız hazır gibi ayıttı. Qorasu kabristan'ı mı bu? Qorasu paxtaçı kabristan'ı. Mana bu maşhur ahvalda yaşıyorsun hazır? Hazır gibi ayıttı. Bizi yürüyün kirin abi. Ruhsat mı kirişke? Kirişke, ruhsat kirarım. Mana bat nima bu bat? Bu anaqa oshxona endi bunday. Oshxona. Oshxona, o'sha omborxona hisoblanadi. Mana hurmatli do'stlar, Barno opamizning yashash joylari. Shu yashash joylarining orqasidan mahalla fuqarolar yig'ini uy qilib beraman degan maqsadda pulini saqlab turish uchun olganligi uchun hozirgi paytda qamoqdan men uchun o'tiribdi deb turib vijdoni qiynalib bizni chaqirdilar. Mana hurmatli do'stlar, kirmay qo'yaramiz opa. Yashash tepalari qoldi. Qonatlari. Mana ko'ringlar o'zlar. Qabristonda nima deydi batdi? Paxtachi qabristonining qorovulxonasi. Mana yashash ahvoli. Qanchadan beri yashab kelasiz opa? 2005 yildan beri yashayman. 2005 yildan beri mashid bu mashirda yashayman. Arizani o'z xohishingiz bilan borib berdingizmi? Yo'q. Men nimaga borganimni ham bilganim yo'q prokuraturaga. Meni chaqirtirdi. Men erim manaqa ichkilik tufayli nima qildi, chaqirtirdi deb o'ylab bordim. Borib tinchlikmi, nima chaqirtirdinglar dedim. Desam, siz kimga pul berganingizni bilasizmi dedi. Ha dedim. Shukurjonga berganman, mahalla komitetining raisiga berganman dedim. Desam, nimaga bergansiz dedi. Uy joyiga dedim, boshlang'ich to'loviga berganman dedim. Gapiraverik. Asha boshlang'ich to'lovga berganman desam, otilib qolganingizni bilasizmi dedi. Do'do, men otilganimni bilmayman, men sizdan eshityapman dedim. Desam, ko'p odamlardan unga dedi, ko'mirga pul olib dedi, yer qilib beraman deb dedi. Pul olib dedi, natijasi bo'lmapti dedi. Sizni pulingizni ham to'shni dedi, otib qo'ygan dedi. Do'do, bilmadim, men dedim, unaqa jihatlarini sezganim yo'q dedim. Lekin men u bolaga ishonaman dedim, lekin davoyim ham yo'q meni dedim. Debine kelishna dedim. Desam yine men asha gapiryapman, savol beryapti, chiqillatib yozib o'tiribdi Lazizbek. Nima aytdim, men dedim, davoyim yo'q dedim. Men davo qilmayman dedim. Oldin natijasi bo'lsin dedim. Unga qarab turib dedim. Men dedim, yine keyin anaqa qilaman, harakat qilaman dedim. Desam, yo'q dedi, prosta dedi, qachon oldingiz, qachon berdingiz? Shuni so'rab dedi, shuni yozyapman dedi. Do'da yine keyin men dedim, 20 sentyabr kuni olganman pulni dedim, bankdan dedim. 20 sentyabr kuni olib, asha 20 sentyabr kuni berganman dedim. Endi inekigin Qo'rg'on tepani bog'da orqasidagi ko'p qavatli uylarga olib bordi meni. Olib borib, mana bu 300 million ekan, mana bu 270 million ekan dedi. Qaysi biridan anandaqa qilmoqchisiz? Dedi, meni olib borib ko'rsatgan ham yerga. Hali proroblar bilan yuzlashtirib gaplashtirgan, shukrulloh. Do'da ineki menga mana bu 270 millionlik ham bo'laveradi, mashinadan bo'lsa ham bo'laveradi, 2 qavatli, 3 qavatli, qanaqa bo'lsa ham bo'laveradi dedim men. Do'da men ekim bo'pti deb keldi. Shundan keyin nimalarimni, arizalarimni topshirdi, dokumentlarni, pasport, metrka, serikopiyalar topshirib, meni hujjatlarim bilan asha xalqparvar komissiyalarda ko'p qatnashib, majlislarda meni nomimdan anaqa qilib yurdi. Yordam qiling deb men o'zim so'raganman bu boladan. Menga yordam qilgan. Men ishonganim, menga yordam qiladiganim yo'q. Mana men mana shu 2005 yildan beri yashayapman. Hattoki mana shu mana kichkina mana derazada aynagim yo'q, derazam yo'q. Araq ichsa ichadiki menga mashinaga aynaga olib sol bermaydi. Mana kichkina portichkaga ham hattoki aynak sol bermagan. Asha kichkina portichkaga ham. Kesa 3 qarz deraza ketadi. Nariga aynaklarim ham ashunaqa. Qishin yozin salafan tutiladi, salafan bilan yashab kelaman. Men ham uy joyda yashashga haqqim bor. Ertaga men mana 10 yildan beri buyura yetishmovchiligi bilan yashayman. Ertaga 10 yildan beri 1 yilda 1 marta nachistvilni polnikistozda yuraman. 2ta, 3tadan har 1 yilda 1 funksiya qildirib, suv oldiraman, operatsiya qildirib, 1 yilda 2 marta banisada yotaman.
bir madde operasiya qildirsam, bir madde lecheniya bilan yotaman. Endi unga mablag' qayerdan ketyapti? Bir safar order bilan yotib kelsam, bir safar pul bilan yotib kelaman. Shu turmushga chiqqan qizim ajrashib ketgan, mash qizim kasalimi ham davolaydi, qonnimi ham baqadi, usti boshimi ham qiladi. U qizim turmushga chiqib, farzand ko'rib, bola baqib o'tirishga haqqi bor-u. Qachongacha meni baqib, meni ma'da pulini menga hashlab o'tadi. U qiz bola 95-yil qizim. Hali farzand yo'q. Faqat meni boqish bilan ovora. Erim ichkilik bilan ovora. Hokimni o'ldirib yuboraman. Shu bahonasiga. Yo'q, ona deydi. Xudo hokimni bo'shab ham ketdi ko't. Achchig'im kelyapti meni. Kimlar? Moykanmanday bo'lganiga achchig'im kelyapti. Nima bo'lgan o'zi? Holat bo'yicha gapirib bering. Holat bo'yicha ashu hokimimiz mana shu oldingi hokim kimligini tanimaganmiz, faqat ko'rmaganmiz ham hattoki. Biz ko'rmaganmiz. Bizga yordamini ham bilmaganmiz, boshqasini ham bilmaganmiz haqiqatdan. Qarasuvdi men zo'r qivaram mahalla degan mana shu odil bo'ladi. Shu ukamiz endi mana shuni orqasidan echkilarni kam ta'minlarga tarqatish kerak ekan, tarqatib, shularni men akam orqali shularni ko'tini yopib ishini qilib bergan. Men o'zim yong'inlarda yurganman. Ziyonini ko'rganmiz yo foydasi tekkanini bilganmiz haqiqatdan. Ukamizda hech qanaqa ayb borligini bilmaymiz. Ukamiz yaxshi ish olib bordi. Echkini nima uchun olgan? Nima uchun? Sizdan olganmi echkini? Yo'q, men akamdan olgan. Men aka, bu qaynakasi. Endi bu bilasiz. Ha, bu yoq olib kelgan. Bu olib kelgan. Adirdan olib tushgan. Adirdan tushganman. Adirdan o'zingiz olib tushgansiz. Mashinada akamga aytganman, tushgan. Aha. Menga bergan, men tarqatganman uni. Kimga tarqatgansiz? Mahallaga, shu kam ta'minlanganlarga. Nima uchun tarqatgan? Demak, qayerdan bilaman men? Bu ishchi sohasida bo'lmasam, ha deb turing. Şimdi ben ülkem için hem yok güzelleştirebilirim, hem yok güzel buldu. Ülkem için hiç falanıma yok bu. Aşı aldın ki aşı işler çıkartken hakimimiz vardıken şu hakimimizi arkasını yapıştın şu yetkini atkirip hakikaten bana bir gün şu işlerde kıyan degen maksatta kılıp durup atışken ben hakemden. Kim gel bir örgütmez ki ahlım cahide benim, zayıflaz. Bo'ldi. Siz nima deyalasiz, tog'a shu masalani? Nima, mana shu masaladami? Ukam bo'ladi. Ukam uchun men yordam berganman men. Ukam uchun. Xo'p, Adirdan nima deb, qanday sizga chiqqan mahalla raisi? Menga berib turing aka deb o'zim olganman. Aka menga bering, 10-15 ter chiqib berib turing deb olganman. O'zim olganman. O'zim olganman. Ha, men o'zim tarqatganman. Ukam uchun, ukam uchun. Bo'ldi, shu. Qattan bildilar endi bu hokimni, oldingi hokimni tashabbusligi uchun. Tashabbusi bu echkini olib keltirish oldingi hokim. Uni u hamma biladi. Siz mendan savol berib, anaqa javob olaman deb o'ylamang. Men lekin javob bermayman. Bitta qo'pol gapim. U ko'chadan so'rab olasiz. Men javob bermayman hayotda. Xotinim ham bermaydi, o'zim ham bermayman.